Birinchi tovoq polvonlar bo'yicha. Davronboy bilan Farhad akani ulov. Farhad aka Olmaota kim edi? Farhad aka. Polvon Jolaman birinchi tovoq Akkiza ikkoyim Akkiza o'g'loni. Ikkoyim jahon chempioni. Ikkoyim Kubka musobaqa chempioni. Birinchi tovoq Qaysi ko'ryapti. Mirzo boshlandi? Boshlanish zoting 500 ming so'm. Birinchi tovoq 10 milliongacha ko'taramiz zotingni. Oo, Halollab olishasan. Ha, bo'ladi-da. 90 ishlar bugun tugayapti-ku, 90 ishlar. 90 ishlarda pul ko'p deyapti-ku. Bosing aka deyapti. Bosamiz. Fayzingni bersin, palvonjon, omadingni bersin. 500 ming so'm, 600 ming so'm bo'ldi zoting halallaysan. 600 ming so'm. Voy, bo'ldi, tushib qo'ydi. Xalq, nima bu? Halol bo'ldi, yo'q. Halol bo'ldi, iyi. Halol bo'ldi, halol bo'ldi. Halol deyapti xalq. Halol bo'ldi, halol bo'ldi. Kim? Murakan nomidan 50 ming so'm keldi mana shu polvonga. Halol bo'ldi-ku. Yana bitta ko'rsin. Ber, mana shu, ha, birinchi tovoq. Halol bo'ldi, halol bo'ldi. Qo'yasizlar. Halol bo'lmadimi? Halol bo'lmadimi? Sen olib turdingmi? Ha. Ha, ko'ramiz. Ha, men olib turibman. Tushmas kerak. Boyagi chiqay chiqdi, shunday chiqmay uniki. Ya, o yelkadan urdi-da. Ay, o yelka. Ishda kalla billah deydi. Ha, o Polvon yana favqda ko'radi mana shu ikki polvon. Davron polvon yiqitdi birinchi. Yana armada qo'yishga yana qo'yyapmiz. Halollab olishasan. 300 ming so'mlik zoting bor. 500 dan tashqari u. 300 ming so'm. 400 ming so'm. Halollaysan polvonjon. Takanza bosing qo'yma. 400 ming so'm bo'ldi zotlaring. Dada deyman. Borat bo'ldi. Halollaysan. Mirzalar kishdi u. Endi hamma shakisin ba. 400 ming so'm bo'ldi polvonjon zoting. Halollaysan. Narmani Shuhrat aka nomidan 100 ming so'm. 500 ming so'm bo'ldi zoting. 92 Alisher nomidan 50 ming so'm, 550 ming so'm. Rahmat Alisher, Shuhrat aka rahmat. Palon qo'yamiz hozir, kesin. Qarotdan akasi. Taji Shokir aka nomidan 100 ming so'm bekor, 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 bekor. Bekor deb edi. Taji Shokir aka nomidan 100 ming so'm, Nasimjon nomidan 100 ming so'm. Chini bilan bo'lsa jig'ilxona tikka tushib ketib qoladi. Boya ana indamay tushib. 700 ming so'm bo'ldi zoting halollaysan. 700 ming so'm. Komar rais nomidan 100 ming so'm, 800 ming so'm. Halollaysan polvonjon. 800 ming so'm bo'ldi zoting. Irrisib To'lqin akaning nomidan 100 ming so'm, 900. Rahmat. O'g'illar mana shunday polvonlar bo'lib o'tishdi. Mama benim gitti. 85-yil Alisher Pochchon nomidan 100 ming so'm. 1 million. Odil aka nomidan 86dagi 50 ming so'm. 1 million 150 ming so'm. Shundaymi? Normurat Vildar nomidan 50 ming so'm. 94lar nomidan 50 ming so'm. Yana 94lar nomidan 100 ming so'm. Joning bor, 94 joning bor. Bas. 94lar mana shunday kelasi yil xudo xolasa nasibsa yaxshi yaxshi kurashlar bersin nasibsa. Ramzan aka nomidan 50 ming so'm. Bekor. Ramzan aka nomidan 50 ming so'm. Davra bilsam bor ekanda. Davrandami? Bor. Sal Qotma voyinda bu. 94lar mahkam bu. Ha, bu voyinda, ha. Bu milliy gvardiya. Bu milliy gvardiya. Shunday kurash beringlar sizlar. Mana chiroyli kurash bo'lyapti xalq. Bundan ham zo'r beringlar, xudo xolasa nasib qilsa sizlar. Qaraqo'ton polvonlar ekan, yo'qda bir-biri bilan olishmayman deyapti. Chet polvonlar yo'q. Chiqsin agar mana shu Qaraqo'ton polvonlariga. Normal turklari nomidan 50 ming so'm. Normal Turakan nomidan 50 ming so'm bo'ldi. Jamiz otib. Bo'ldi, ishdi. Bosib. Chesni chilavik deydi-ku, chesni qilyapti, to'g'ri. Ama hakikaten halol. Bir so'm bo'lsa ham to'liq hozir. Bozorga olib ketaman mana bu yerga. Bozorga olib ketaman. Bozorga olib ketaman. Bozorga ishlatib ketib turadi. Palvonjonlar omadlaringni bersin. Zot nechi pul bo'pti? 2 kilo farshimiz bor, o'ylab. Shuni piyoz bilan qovurib qo'ysam yeymiz. Ha, katlet qilsa bo'ladi. 1 million 300 ming so'm bo'pti zoting. Ura! 5 millionga chiqib ketadi. 5 million. 100 dollar bo'pti palvonjonlar. Kaldan bo'pti-da, ha? To'liq bo'pti, to'liq. Omadlaringni bersin, fayzlaringni bersin palvonjonlar. Halol bo'lishasan. Haydang palvon. Haydang. Haydang palvonjon. Qara ketdi. Qara ketdi. Olasa palvonjon. Olasa palvonjon. Alish katta. Davron katta, Davron katta. Zot 1 million 400 ming so'm bo'ldi zoting. Boshdan oxiri o'ysa yetaman. Ha. Oh. Nima ketmay qoldi, tele. Birga Palvonjonlar, davrani sovutmanglar, davrani. O'yin ko'rsatib o'ynadi, o'yin. Halollaysan. 1 million 400 ming so'm bo'ldi zoting. Mana. Bugun 400 ming so'm bo'ldi zotlaringiz. Kabi qoladi, davron. Halollab olasizlar. 10 million. To'rt qapas olishinglar, to'rt qapas o'yin ko'rsatasizlar. Jimbob Kenja bilan 100 ming so'm. 1 million 500 ming bo'ldi zotlari. Oh, halollik. 120 dollar bo'ldi. 110 mi? Xudo fayzingni bersin, ol! Ol, halollaysan. To'rt qapas, to'rt qapasdan keyin ikkaga ikkita palon qo'yib beramiz. Chiroyli o'yin ko'rsatib aylar. Bekor, xalq nechaga hissa yo'q. Mana shu ikki palonga xalqdan yana qo'yamiz palon. Ey, davra sovuq qolyapti. Davay, olinglar, qattiq olishinglar. Kel, ey palon, olsama. Kel. Bitta o'yin ko'rsatyapsizlar ham. Kel. Ha, palonlar bor ekan-ku. Mazang zo'rmi? Yaxshimisan? Qayerdan seniki kim? Mangitdan kim? Mehraj palvon Mangitdan. Qoraqo'tondan Muhammad palvon. Ikkovining zoti boshlanishi 150 ming so'm olishiga qarab ko'paytiramiz. Halollik olishasan, mana bunaqa olish. O'yin ko'rsatinglar, Oqboy, qara. Qara palvonlarga. Halollab olasan. Bilishda palonlar ol. O bekor qo'yib davron. Yotganlarga sirmadi. O'zi katta palvon-ku. Halollab olasan. Ol. Ol, halollab ol. Qo'yib bekor. 150 bekor. 200 bo'ldi zotlaring. Halollab olasan. Chiroyli ko'rsatib. 2 qapas qoldi, bilish vaqtga bo'lib olamiz. Ol, bekor. Ikkoviga ikkita palon mahalliy palondan tayyorlab sizlarga. 2 qapasdan keyin chiqmasa, ikkita mahalliy palondan qo'yib beramiz ikkoviga. Oh, 2 qapas, 2 qapas. Shunday. Halollab olasan, ol. Qo'yma palon, qo'yma. Qo'y, o'zi ishda ketmadimi? Iloji yo'q, qo'yib endi. Qo'yib olay, davron. Ol, halollaysan. Ol 200 ming so'm. 250 ming bo'ldi zotlaring. 1 million 500 ming so'm bilishda vaqtga ol. Kabi qoladi. Qo'yma. Halol palvonniki. Bir zotini palvonni. Молодец. Palvon zotini bir vaqt qo'y. Молодец palvon, chiroyli o'yin ko'rsatdi. Borma, palvonga iziga borma. O'tkazmas ketmaydi. Birga quvar. Bo'ldi, ha. Davron, oxiri to'xta. Ov. Bari palvon chiqaryapmiz. Yana 2 qapas qo'yamiz, ha, xalq. 2 qapas. Ov. Shunday qilamiz, boshqa joyda. Kelib olay kimsa. Ben o'tirasan. Odam charchab ketdi bilan. Palvon, Mirzadalada menga qara palvon. Mirzadalada hozir olish boshlandi. O'tsang ketasan. Tog'am ketdi-ku, tog'am Mirzadanimi? Nari qishloqdimi? o'zi bo'ldi bu yoq, pishdi o'zi. Mana o'zi soat 4 bo'ldi. Yana bir 100 ming olish kerak. Olib, Oh! berib ketdi-ku. Qiyin. Bo'lar, So'rab ko'r endi. Bo'lar, so'ramasa. Aytildi. Oley! Aytildi-ku. Ha! Ha, qo'yma! Hadi bular so'rasa, bular o'zidan Qo'yma xo'rsiz! 1 500 000 so'm! Ura! Bekor! 1 600 000 so'm! Ya, charchab. Bo'ldi bekor! O'tiring. Oxirgi qafasa Davronjon, qafasang bo'lmasa Paxijon sizlarga. Oxirgi qafas ekan, og'alar. To'rt. Endi 2 soat olsalangsizlar, bu olishaverasizlar, farqi yo'q, endi sizlar charchamaysizlar. Xalq shuni, xalq nima deysizlar? Oxirgi qafas, ha? Bo'ldi, bo'ldi. Agar hech kim chiqmasa, ikki agar raqib belbog' qo'yamiz. Ya bo'lmasa shu zotni ikki bo'lib ikki olishtiramiz. Zot chiqsa, palvon chiqsa. Qo'yma! Qo'yma! Qo'yma palvon! Davronjon qo'yma, hey! Oyog'ini ishlab tursin, ne davron? Hey! Bo'ldi mana, Navruzchilar, nima deysizlar? Ya, qo'ysin, qo'ysin. Qo'ysin, qo'ysin. Davron, ha? Qo'y, qo'y, Ilyas. Ya tushundim. Ya o'yin bo'lsin deyapman, bir narsa aytganim yo'q. O'yin bo'lib shuncha qolyapsizlar, молодец. Ya gap yo'q. Oh. Oxirgi qafas! Halollamasin, nechiyaga pul yo'q! Bir piyola suv bor! Ol halollaysan. Xudo fayzingni bersin. Yo'q, tushundim, senga palvon chiqmayapti, nima qilay, palvon? Palvon, senga palvon chiqmayapti, nima qilay? Ha. O'l, tushun. Kim, Osman kim? Ha, palvon. Norozi bo'lma. Norozi bo'lma, Sardor. Norozi bo'lma. Ey, oxirgi qafas! Alvonjon, 1 minut, 1 minut. Mana shu oxirgi qafas. Bilbovga kunasizlarmi? Ikkovini ham shundan keyin bilbov qo'yamiz. Rozimisizlar? Xalq so'rayapti, bilbov qilsin deyapti, resha ishi bo'ladi. Kim bilan? Bir qafas bo'ldi, bilbov bo'lsa bo'ldi, bo'lsa necha bo'ldi, hech narsa yo'q. Bo'ldi, tamom. Bilbovga norozi ekan. Oxirgi qafas bo'ldi, tamom. Bilbovga kunmay bo'ldi, ajrashtirib beramiz. Hov. Qani yartipa, avki yartipani, qani. Qaraxo'dan bor yartipa yo'q. Yo'q, az keldi-da bular, kech keldi. Ya kech keldi-da bular kech kelyapti. Bekor! Bo'ldi palvonjon. Bo'laveringizlar bo'ldi. Bo'lmadi. 100 ming, 200 ming yana bo'ldi. Beringlar, beringlar 100 ming, 100 ming, 200 ming. Palvonjondan xafa bo'lmangizlar. Bilbov bo'lsa ko'ringizlar hali. Ya bu har xil endi deyapti-da, Davron. Bo'ldi. Bo'ldi, bo'ldi, давай. Ya. Bu. Aynan mayli, birinchi qapasniki zoti halol davrandiki. Bir narsa aytganmiz-ku, beryapmiz-ku. Keyin ya o'yin bo'lsin deyapmiz просто o'yinga. O'yinga olishdi, o'yinga olishdi. Birinchi qapasda halol seniki, bir narsa demadik, ha. Ha. Bo'ldi, paxi. Oh. Ha. Yo'q, pul bilan emas, o'yinlarga mana katta-katta kurashlar bo'lyapti, mana shu elimizga, yurtimizga nasibsa ko'z tegmasin, hamisha birdamlikda bo'laylik. Allohu akbar, Allohu akbar. Allohu akbar.